Sakinlik istegen kongiller uçun. Sakina kanala. Men bir nima aytsam yozasizmi deb qoldi bir hamkasbim. Jiddiy bir gap bor. Shuni yozing, iltimos. Menga o'xshab noto'g'ri fikrlaydiganlar bo'lsa, saboq bo'lar edi. Men hamkasbimning so'zlarini o'zgartirmay, shundayligicha yozishni lozim topdim. Xulosa esa o'zingizdan. Ishim, pulim, obro'yim bor. Oshig'im olchi edi. Bir kun yo'l chekkasida ikki qo'lida og'ir yuk xaltalar bilan turgan ayolga ko'zim tushdi. Rahmim kelib to'xtadim. Manzilini aytdi. Kirakash bo'lmaganim uchun narxiga tortishib ham o'tirmadim. Aslida pulini olish niyatim ham yo'q edi. Ayol orqa o'rindiqdan joy oldi. Og'ir bir xursinib qo'ydi. "Kenayi, shuncha yuk bilan ko'chada qolib ketibsizmi? Bozorlikni xo'jayinga qildirsangiz bo'lar ekan" deb gap qotdim. Xo'jayin bo'lganlarida o'zlari qilardilar deb yana bir xursindi. Oynadan ayolni kuzatdim. Yuzida bo'yoqdan asar ham yo'q. Lekin chiroyligini ekan. Oradagi noxush jimlikni buzish uchun o'zimcha hazillashgim keldi. "Xafa bo'lmang. Alloh o'rniga yaxshisini beradi." "Qanaqasini?" "Yaxshisini deyman. Masalan, menga o'xshaganini." "Siz nima deyapsiz o'zi?" "Ha nima? Mendek eringiz bo'lsa yomonmi? Kelishgan, aqlli, toparman tutarman, ro'zg'orbob yigitman. Mendan yaxshisini qayerdan ham topardingiz?" "Shu yerda to'xtating." "Iya, hazillashdim-ku. O'zingizga olmang." Ayol apil-tapil mashinadan tushdi-da, qo'lidagi g'ijimlanib ketgan pullarni old o'rindiqqa otdi. Keyin ko'zimga qarab, "Birovning musibati ustidan hazil qilmang. Aqlingiz bo'lsa" deb shart burilib ketdi. Gazni qattiq bosib qo'zg'aldim, lekin miyamda ayolning gaplari aks sado bera boshladi. "Birovning musibati ustidan hazil qilmang. Aqlingiz bo'lsa, men shu qadar takabbur ekanmanki, uning bu gaplaridan xulosa chiqarish o'rniga g'azab otiga minibman. Meni aqlsiz deyaptimi? Menga tanbih berdimi?" Hech qancha uzoqlashmasimdan taqataq to'xtadim. Mashinani ortga hayday boshladim. Ayol turgan yerida to'xtadim-da, mashinadan ham tushmay, oynadan baqirdim. "Sen soch uzun, aqli kaltaga kim qo'yibdi menga aql berishni? Aqling bo'lganida ko'chada issiqda yuk ko'tarib yurarmiding? Alloh seni bilib yolg'izlatib qo'ygan ekan o'zi. Sho'rpeshona ering ham sendan qutulibdi. Battar bo'l bu kuningdan. Yaxshilikni bilmaydigan ahmoq." Hamma ayolga yarq etib qaradi. U xijolatdan qayerga berkinishini bilmas edi. "Men nodonga, hay yuzsiz, ovozingni o'chir" deydigan biror mard topilmadi o'shanda. Aksincha, odamlar gap nima deganligini bilishmasa ham, ayolga nafrat, jirkanish to'la nigoh bilan qarab turardi. Men esa g'alaba qozongandek mamnun bo'ldim. Eng oxirida g'ijimlangan pullarni ko'chaga namoyishkorona otdim-da, mashinani vang'illatib surib ketdim. Shu bilan bu voqeani ham unutib yubordim. Oradan necha yil o'tdi bilmayman. 25 yoshli singlim avtohalokat tufayli bir kunda ham eridan, ham qaynona qaynotasidan ayrildi. Yosh boshi bilan yolg'iz qolgan singlimga qarab, bir ezilsam, 3 yoshli qizi, hali birga ham kirmagan o'g'liga qarab 10 ezilardim. Bevalik og'ir, juda ham og'ir ekanligini shunda tushundim. Biz aka-opalari, singlim va bolalari uchun hamma narsani muhayyo qildik. Lekin har gal unikiga borganimda, jiyanlarimning oyog'imga osilib, "Tog'ajon, dadam qachon keladilar?" degan savoliga javob topolmay qiynalardim. Ularning ko'zidagi mungni nima bilan aritishni bilmay o'ylandim. Singlimning ko'zlari qirg'og'ini to'ldirgan, salga to'kilaman deb turgan ko'zyoshlarini ko'rib, ko'zimga dunyo tor bo'ldi. Ammo odamzod hamma narsaga ko'nikar ekan. Yillar o'tishi bilan biz ham ko'nikdik. Bu orada singlimga chiqqan sovchilarning hammasi rad javobini oldi. U bolalarini o'gay otaga ishonmadi. Singlim
Bolalari katta bo'lgach, o'zi ishlagan bankka qaytdi. Bolalari ham biri maktabga, biri bog'chaga chiqdi. Hayot iziga tushganday edi go'yo. Biroq bir kuni kechki payt singlimnikiga borsam, xontaxtaning ustida hujjatlari yoyilib yotgan ekan. Singlimning o'zgarmas odati bor edi. Hech qachon uyga ish olib kelmasdi. Uydagi vaqtini faqat bolalari uchun ajratardi. Shunga hayron bo'lib, bu qanaqa hujjatlar ekanligiga qiziqdim. Singlim ayrim tashkilotlarning hisobchiligini olib, uyda ishlayotganini aytdi. O'zingni oyliging yetarli-ku, yana qo'shimcha ish olib, o'zingni qiynab nima qilasan dedim. Singlim bankda ortiq ishlamayotganini aytdi. Sababini esa aytkisi kelmadi. Qattiq turib olganimdan keyin bo'lim boshlig'i bilan kelisha olmadik. Boshim ochiqligi uchun g'alati gaplar qildi. Buni ko'tara olmay, arizamni yozib qo'ya qoldim dedi. Jahl bilan uydan chiqib, bankka otlandim. Bo'lim boshlig'ini abjag'ini chiqarishga tayyor edim. Lekin mashinaga o'tirishim bilan o'sha beva ayolning bir paytlar aytgan gapi miyamda aylana boshladi. Birovning musibati ustidan hazal qilmang. Agar aqlingiz bo'lsa. Men bularni sizga bekorga aytmayapman. Beva ayollarga yomon ko'z bilan qaraydigan aka-ukalarimni ogohlantirishni xohlayman. Akalar, ukalar, hayot shunday qiziq narsa. Bugun nimani xo'rlasangiz, taqdir charxpalagi bir aylanib, o'zingizning boshingizga ham shu xo'rlik kelib turib qoladi. Shuning uchun og'zimizdan chiqayotgan so'zlarga, qilayotgan ishlarimizga va odamlarga, ayniqsa ayollarga munosabatimizda ehtiyot bo'laylik. Xususan, agar u ayol beva bo'lsa, ikki karra ehtiyot bo'lib muomala qilishga majburmiz. Chunki bu dunyo qaytar dunyo.